Assalomu alaykum qadrli tomoshabin, Creative Sport kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga Eldor Shomurodovning assisti va golidan so'ng ham yurtimiz haqida italyan nashrlari qanday maqolalarni yozayotganini taqdim etamiz. Albatta, video sizga yoqsa bitta like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Demak, biz boshladik. Eldor Shomurodovning Roma tarkibidagi Ispaniyaning Betis klubiga qarshi urgan golini ko'rib xursand bo'lgan muxlislar uchun yana bir xush xabar. Eldor Shomurodov bu safar Roma tarkibida Rimda Olimpiko stadionida gol urdi. Betisga qarshi o'yinda bo'lgani kabi Eldor Shomurodov ikkita golda qatnashdi. Ya'ni birinchi golni o'zi urgan bo'lsa, ikkinchi golda bosh bilan Mxitaryanga to'pni tashlab berdi va o'z hisobiga plus assistni yozdirib qo'ydi. O'yin davomida ham Eldor Shomurodov faol harakat qildi va ko'plab xavfli vaziyatlarda qatnashdi. Eldor Shomurodovning o'yinini ko'rgan Mourinho uning o'yiniga ishonch hosil qilgan holda 58-daqiqada uni zaxiraga oldi. Va shu tariqa Eldor Shomurodov rimlik muxlislarning e'tiboriga tushdi va ularning mehrini qozona oldi. Creative Sport ijodkorlari Eldor Shomurodovning golidan ruhlangan holda Italiyaning ko'plab saytlariga kirib ko'rishga harakat qildi. Biz italyanlarning Eldor Shomurodov haqidagi maqolalarini o'qib tarjima qilishga harakat qilib ko'rdik. Ulardan biri Carriera della Sport saytiga kirganimizda shunday yozilgan ekan: Rim Olimpikoda muxlislar va Mourinho bilan ziyofat. Raja Casablanca 5-0 hisobida mag'lub etildi. Mourinho'ning Romasi birinchi marta muxlislar qarshisida Olimpikoda Marokash jamoasiga qarshi hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Shomurodov hali ham gol va golli uzatma bilan maydonda. Rim muxlislar oldida Olimpikoda birinchi marta ogohlantirilmaydi. Jose Mourinho jamoasi tribunada turgan 12 mingdan ortiq muxlislar tomonidan maqtovga sazovor bo'ldi. Konferensiyalar ligasi va A seriyadagi o'yinlardan oldin Raja Casablanca 5-0 hisobida mag'lub etildi. Birinchi bo'limda Shomurodov Betis ketidan ketma-ket ikkinchi golini urdi va Mancini ikkinchi golini urdi. Yana bir italyan nashrga kirganimizda shunday yozilgan ekan: Roma Raja Casablanca 5-0 hisobida yakunlandi. Shomurodov, Mancini, Mxitaryan, Peres va Mayoraldan gollar. Roma tez orada bu yerda yana g'alaba qozonishga umid qilmoqda. Chunki payshanbadan boshlab jiddiy o'yinlar boshlanadi, ya'ni Konferensiyalar Ligasi va A seriya. Roma klubi haqidagi ma'lumotlar va xabarlarni yoritishga ixtisoslashgan Romanista sayti: Roma Raja Casablanca 5-0, Shomurodov, Mancini, Mxitaryan, Carles Peres va Moyaral 12500 muxlisni to'pladi, deb yozilgan ekan. Albatta, Eldor Shomurodovning har bir o'yinda gol urishi italyan nashrlarini o'ziga qaratishga majbur qilmoqda. Shu ketishda davom etadigan bo'lsa, inshaalloh Italiyaning eng top darajadagi hujumchilari qatorida bo'ladi doimo. Biz esa keyingi o'yinlarda Eldor Shomurodovga omad tilagan holda siz bilan xayrlashamiz. Sog' va salomat bo'ling. Qaytgancha bizning kanaldan uzoqlashmang, keyingi videolarda muxlislar fikrini ham taqdim etishga harakat qilamiz. Xayr, salomat bo'ling.